Ushladimda. Nechi pul bo'ldi endi bu? Nima deyman endi man? Siz baribir pul berganimni olmaysiz, bermayman ham. Rahmat lekin. Boshqa ish topolmadim. Rahmat kuyov, nechi pul bo'ldi? Qaramay turing. 30 000. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Ha? Seping, seping kuyov, bo'ki bo'lsin shu tarakanlar. Fosh, fosh. Dorim pulga sotib olganman. Ha, mana, qani, topganingiz oltin bo'lsin, oltiningizni menga olib kelib bering, amin, Allohu akbar. Kuyov, rahmat. Endigina yaxshi hayot kechiraman deganingda. Kuyov, shu yerda ishlayman dedimi? Voy, mana bu atir, parfyumeriyalar hammasi, spreylar, mana bu тоналка lar hammasi originalmi? Брендовый kiyimlar, Gap, BMW, Adidas. Sumkalar, Victoria's Secret, Dior, Cook sumka, muncha zo'r. Calvin Klein. Bo'ldi, shular tanladim, hisoblab. Ye, kuyov, yangi ishlar muborak bo'lsin. Bu yerda qarzga berilmaydi lekin. Hisoblab bering, o'zim pulimga olaman. Xudoga shukur, pulni ber ekan-ku. Bu zo'r do'kon, bu Amerikadan любой narsani заказ qilsangiz, hammasini olib kelib beramiz. Mana. Manaqa pensiyadan hisoblashib ketamiz, surishib ketamiz. Oh my God. Oh my God.